Assalamu alaykum azizlarimiz, yaxshimisizlar? Bir pera choy ichyapmiz, bugun to'ylardan chiqib o'tirdim, ham tabrikladim. Halimalar bilan o'tirib. Xabaringlar bor. Men endi haliga internetga kirmayman. Kim nima desa hozir qulog'im chalinib qoldi. Azizlarimiz, bir aniqlik kiritib qo'yaylik. Men Yulduz Usmonova, Turkiyada 7 yil yashagan bo'lsam, Yevropada 10 yil yashagan bo'lsam, har bitta qo'shig'imni nota-notasigacha registratsiya qildirib qo'yganman. Azizlarimiz, men hech kim bilan sudlashishni orqalamayman, xohlamayman. Lekin bir aniqlik kiritib qo'yaylik. Men sanamgina qo'shig'ini aytganda 5 ta odam aytgandi, g'oyasakani bilmay aytgani bo'lmaydi, naqa bo'lgandi. Ko'rmasam bo'lmasdi. Oxinjon Hakim, Oxinjon Madaliyev ham aytgan, boshqalar ham aytardi. Kim pechat qo'ysa, meni kuylarim baquvat bo'lgan. Meni kuylarim baquvat bo'lgan uchun meni qo'shiqlarim hit bo'lgan. Allohga shukr bo'lyapti. Inshaalloh Allohning nazarida bundan keyin bo'ladi ham. Endi men eshitdim dunyo ashulasini Bulent Arslon. Men Bulent Arslonni agar kerak bo'lsa topamizni chiqamiz. Kim gapirgan bo'lsa javob bersin bu gapiga. Chunki bu nota-notasigacha hammasi qilingan. O'shaning uchun musiqadan xabarsiz bo'lgan odamlar og'zini ochmaydi. Gulbahor Erqulova bo'ladimi? Siz Facebook'da o'tirib hammani ustidan yozib o'tirasiz. Biz sizni nima ekanligingizni bilamiz. Chirigan shohga qaragim kelmaydi. Lekin Bulent Arslonni otini ham qo'shmaylar. Men mana hamkasblarim 5 tani bittasi bo'lganman Turkiyada. G'urur qilinglar o'zbeklar. 4 ta hasadchi bo'ladigan bo'lsa, bizni davlatimiz ham uxlamasdan unaqalarda chaqirib, kerak bo'lsa davlat da'vogar bo'lsin. Bunaqa narsalarga himoya qilishni o'rgan xalq o'zingdan chiqqan talantlarda. Men bosh ko'tarib yurgan bo'lsam, noy yegan bo'lsam, o'zimni Alloh bergan notalar bilan, Alloh bergan talantlar bilan noy yeyapman azizlarim. Shunga aniqlik kiritib qo'yay dedim va savodsizlar iltimos kirmanglar hayotimga. Nechta savodsiz kirgan bo'lsa, hammasi oyoqsiz qoldi. O'shaning uchun siz tilsiz qolmangda, gapirgan gaplaringa javob beringlar. Vot, yana nima deyman? Men har bir yozgan notaga javob berib kelganman. O'zi qarsak chagan. Yana nima kerak? Yana nima kimlarning otini bulab ana qilyapsizlar? Uyat emasmi? Men qatta, sen qatta azizam senga. Xalqni ardog'iga tushgan odamni gapirma. Mani maslahatim. Va meni sutma-sut yurib, sizlarga da'vo ochishimga majbur qilmanglar azizlarim. Allohga omonat, sog' bo'linglar.